O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari kichik mutaxassislarni tayyorlash markazi rahbariyati Narpay tumaniga tashrif buyurdi. Bu yerda rahbar va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tmoqda. Bu uchrashuvdan asosiy ko'zlangan maqsad o'quvchi yoshlar va uyushmagan yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda ularni uyushtirish, sportga bo'lgan qiziqishini uyg'otish maqsadida tashkil etilgan. Rahbar va yoshlar uchrashuvida uyushmagan yoshlar hamda bu yilgi bitiruvchi yoshlarimiz o'zlarining qiziqishlari yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari to'g'risida olib borayotgan islohotlar to'g'risida qiziqarli bir munozarali savollar ko'tarildi. Albatta ularga tegishli mutaxassislar tomonidan javoblar aytib o'tildi. Bugungi tashkil qilingan tadbirimizda sport musobaqalariga ham alohida e'tibor qilingan, chunki bu sport sog'liq garovidir. Bizni Qurolli kuchlar kichik mutaxassislarni tayyorlash markazidan ham 2 nafar harbiy xizmatchimiz tashrif buyurgan, o'quvchi yoshlarimizga tosh ko'tarish musobaqasi yo'nalishida master-klasslar ko'rsatib berdi. Bu harbiy xizmatchilarimiz O'zbekiston Osiyo chempionatiga ishtirok etgan. O'ylaymanki, mana bu o'quvchi yoshlar hamda uyushmagan yoshlar mana shu bizni kichik mutaxassislarni tayyorlash markazidan tashrif buyurgan akalaridan o'rnak oladi, namuna bo'ladigan umiddaman.